Prezidentimiz Shavkat Miromonovichning ta'lim sohasidagi islohotlari zamirida o'qituvchilarga berilgan e'tibor va e'tirof biz o'qituvchilarga qanot bag'ishladi. 2023-yil men uchun omadli yil keldi. Ta'lim sohasidagi erishgan yutuqlarim uchun vazirimiz Hilola Umarova tomonidan ta'lim fidoyisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. 2023-yil o'quvchim Aqtam va Mehrangiz Anvar qizi Arab Amirligining Al-Ayn shahrida bo'lib o'tgan 34-xalqaro fan olimpiadasida biologiya fanidan faxrli o'rinlarni egalladi. O'quvchim Nurullayeva Dilnura Al-Xorazmiy xalqaro fan olimpiadasining respublika bosqichida faxrli 2-o'rinni egalladi. Shu jumladan o'quvchim Qudratova Mashhura viloyat fan olimpiadasida 1-o'rinni egallab, 35-xalqaro fan olimpiadasining 1-saralash bosqichidan faxrli o'rinlar bilan o'tib, 2-saralash bosqichi uchun yo'llanmani qo'lga kiritdi. O'quvchilarimning yutuqlari menga shijoat bag'ishlaydi va yanada kuchliroq ishlashga undaydi. 2023-yil bizning maktabimiz uchun eng muvaffaqiyatli yillardan biri bo'ldi desam adashmayman. Jumladan o'zim uchun ham meni kamtarona mehnatlarimni yurtboshimiz yuqori darajalarga ko'tarib, shuhrat medali bilan taqdirladilar. Shu bilan bir qatorda o'qituvchilarimiz ham bir qator yutuqlarga erishib kelishmoqda. Jumladan kimyo fani ustozimiz Mo'minov O'lmas, matematika fani ustozimiz Boltayev Shahzod ustozlarimiz ustozlar o'rtasida bo'lib o'tgan olimpiadalarda 1 va 3-o'rinlarni egallab, respublika bosqichiga yo'llanmani olishdi. O'quvchilarimiz o'rtasida ham IELTS hamda SAT imtihonlarini to'liq 100% olishdi. O'quvchilarimizga keyingi o'qishlariga muvaffaqiyat tilab qolamiz. CIS Xalqaro maktablar kengashi a'zoligi bosqichidan muvaffaqiyatli o'tib, keyingi bosqichga qizg'in tayyorgarlikni boshladik. 11-sinf o'quvchimiz Niyazova Shahzoda 14-17 yoshli qizlar o'rtasida bo'lib o'tgan Tech Girls dasturini qo'lga kiritib, Amerika Qo'shma Shtatlarining yozgi oromgohida bo'lib qaytdi. Joriy yilda 5 muhim tashabbus doirasida tashkil etilgan Kamalak yulduzlari bolalar festivalida bizning maktabimiz o'quvchilari ham faol ishtirok etishdi. Ular hududiy bosqichlarda munosib ishtirok etib, respublika bosqichida faxrli 1-o'rinni qo'lga kiritishdi. Bu albatta bizni birdek quvontiradi. Shuningdek, o'quvchilarimiz barcha sohalarda faol bo'lishga harakat qilishadi. Respublikamizda zakovat intellektual o'yiniga bo'lgan qiziqish tobora ortib borayotganligi bois, maktabimizda ham zakovat o'yinlari muntazam o'tkazib kelinadi. O'quvchilarimiz shu yil respublika bosqichida ham munosib ishtirok etdilar. Prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil etilgan Yashil makon umummilliy loyihasida bizning o'quvchilarimiz ham maktabimiz jamoasi bilan faol ishtirok etdilar. Ular ham o'zlari ko'chat ekib, shahrimiz obodonchiligi yo'lida o'z hissalarini qo'shishdi. Bu kabi tadbirlarni o'tkazilishi tabiatni asrashga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytiradi. Yana shuni e'tirof etib o'tish kerakki, maktabimizda farovon hayot turmush tarzini yanada rivojlantirish maqsadida tashkil etilgan havslar o'rtasida turli xil musobaqalar mavjud. Unda o'quvchilarimiz har bir havsida, ya'ni har bir uylarida o'zlari birlashib o'qituvchilar bilan turli xil loyihalarni amalga oshirishadi, sport musobaqalari o'tkazishadi. Va shu bilan birgalikda sog'lom raqobatni, jamoaviy ahillikni va o'zaro hamjihatlikni kuchaytirishda u bizga juda ham qo'l keladi. Va har yilning yakuniy qismida albatta musobaqa g'oliblarini taqdirlash marosimlari bo'lib o'tadi. Ayni mana shu musobaqalar, ya'ni havslar o'rtasida bo'ladigan yil davomidagi o'tkaziladigan tadbirlar bu maktabning hayotiga, maktab hayotiga iliq va ijobiy ta'sir o'tkazib kelmoqda. 2023-yil biz bilan xayrlashar ekan, kirib kelayotgan yangi yilda yurtimizga yuksak taraqqiyot, vatanimizga tinchlik, osoyishtalik, ustozlarimizga bo'lajak yurt egalarini tarbiyalashda so'nmas shijoat, o'quvchilarimizga esa ulkan omadlar hamroh bo'lsin.